Oh,
شدید زارم کنن هرتن نزاو کت بناو دابر گلیر سمبل برین پرتو نزاو در هر نازارن یتیش سبیدنین پرتو گرد تاوری کماندین تاورزن İçrətinsiz qəhrəman Durmanay Sələv Mətən Ey yaşayın! Kuvandıq, biz həm kuvandıq, çili tamaşabillərimiz həm kuvandılar. Mana bitta narsa ashula aytish oson ish emas. Bu haqiqiy xonandani bir sinovi bo'lgan ashula. Bejiz nomi ham ona suvori emas. Nima uchun ona suvori bilasizmi? Buni ona suvori deyilishini sabab Shuhrat aka Xorazmdagi Xorazmda endi suvorani turi ko'p. Eng kattasi buda. Enesida bu indi. Enesi bo'lgandan keyin çapandoz ham shundan olinadi. Olingan yakparda suvoramiz bor, xushparda suvoramiz bor, biz yani kajang suvoralarimiz bor. Shularni hammasini yig'indisi bo'lgani uchun menimcha ona suvora deb aytiladi bu Shuhrat aka. Menimcha ona suvora deb aytilishiga yana bitta sabab buni har qanday ashulachiman, xonandaman deydigan ijrochi ham bir jazm qilib ayta olmasa kerak. Chunki avjlari juda baland, juda murakkab. Texnik jihatdan ovoz mustahkam bo'lishi kerak, shuning uchun mustahkam xonandalar bu ashulalarni ijro qilishga jazm aylasa kerak. Shuning uchun ham mana shu sabablardan bittasi eng avvalo ona suvora deb atalishini asosi bu uni zaminida hamma suvoralar turgan bo'lsa, uni kattaligi va kengligi ham o'ziga xos ana shu nomga hamohang bo'lsa kerak. Biz sizga